Assalomu alaykum, katta kichik aka ukalarimizga 2026 yil 17 fevral texnikamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Akkord 40 talik, motori Yunay, apparat солярка tanlamaydi. Расход imiz 1 litrdan 2 litrgacha. Texnikani og'irligi 4 tonna. Oldi orqa мост, texnikamiz 4 ga 4. Krillani uzunligi 3,5 metr, 2,5 metr chuqurligacha qaziydi. Ковш imiz 0,15. Texnikamizni filtr ключ lari mavjud. Salonlarimiz жесткий, radio sistema, avtomat коробка. Texnikamizga 1 yil garantiya beramiz. Narx navolarni to'liqroq ma'lumot olish uchun Instagramda Telegram sahifamiz bor. Kirib yozsanglar, hamma ma'lumotlarni beramiz. Telegram sahifamizda hamma texnikalarni запчасть lari ham mavjud. Egalariga to'g'ridan to'g'ri chiqishinglar mumkin. Kuzatishni davom etinglar. Xudo xohlasa, 75 talik, 80 talik, 90 talik Yanvar motor, apparat, солярка tanlamaydigan texnikalarimiz kirib kelgan. Xudo xohlasa, 1-2 kun ichida обзор ga qo'yamiz. Instagram, Telegram sahifalarimizda obuna bo'lganligi narxlarni, xudo xohlasa, past qilib beramiz. Hammanglarga nasib qilsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.